Nonchi bola bormisiz? Azizamjon, sizni ham o'zi tovuq olish oson bo'lmayapti. Ha, Hop. Narx shu bugungi videoni oxirigacha ko'rsa, sindirib, buhlab, chiroyli qilib beramiz. Necha partiya qo'y bor? 3 partiya. Udorlaridan. Bir 60 tacha qo'y chiqarib beramiz. Kommentga iliq fikrlarni yozib, laykni birinchi o'rinda bosib qo'ysa, xudo xohlasa narx o'ta arzon Ey, bo'ladi. 500 ming, 500 ming arzon bo'lmasa iloji yo'q. Javob 500 ming. Laykni bosib qo'llab-quvvatlab turishadi. Kommentga iliq fikrlarni berib tursin. Barbar aka, boshladikmi? Boshladik. Tamom. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum kanalimiz hurmatli obunachilari. Azamjon menga bundaqa noyob bo'g'ozlardan chiqarasizmi? Qo'zin narxida bo'lsin degan akalarimizga, akalar bugun biz Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'iga yetib keldik. Videoni ko'rishdan oldin bittadan like tirs-tirs bosib qo'llab-quvvatlab tursalaring, qo'zin narxida bo'g'oz qo'y qo'yib beraman deyotgan o'sha arzonchi Qodirali do'stimizni qo'y firmasiga egamiz. Akalar, xudo xolasa hafta kuniga bugun chorshanba 2025-yil 10 dekabr. Xudo xolasa videomizni oxirigacha ko'rib turing. Bugun 3-4 partiya qo'yiladi. Zo'rlardan chiqadi va qo'zin narxida bo'g'oz qo'yiladi. Chiroyli qilib narxini yor beraman deyaptilar. Bo'lmasam o'sha arzonchi Qodirali do'stimizni o'zlari. Keling, Azizamjon. Qodirali, qanday, ishingiz zo'rmi? Sizni tovuq olish tillaga teng qo'yib ketyapti. Ey, Bugun narx qo'yib beraman endi. Hop. Obunachilarimiz bor Qodiralining oldiga bor deydigan narx qo'yib beraman. Xudo xohlasa laykni bosib, kommentariy iliq fikrlar berib turing hoji aka. Xudo xohlasa qo'ylar narxini silkildatib o'ta arzon holatda. Arzon bo'lmasa iloji yo'q. Arzon aytyapman. Necha partiya chiqadi bugun? 3 partiya chiroyli qo'yimiz bor. Zo'rlardan. Eng zo'rlardan. Oldingi narxlarni Ey, qaytaramiz. Eldan eshittirim. 500 ming, 500 ming arzon bo'lmasa iloji yo'q. Yo'q. Yorib Hammasi yubormasangiz 500 mingdan iloji yo'q. arzon bo'ladi. O'ta chiroyli, sifatli qo'ylar. Joningiz sog' bo'lsin. Akalar, mana. Xudo xohlasa bo'lmasam biz birinchi partiyamizni boshlab oldik. Birinchi partiyamizga necha bosh? 20 dona. 20 dona. Akalar, mana qo'yladim deb aytib bering. Hammasini yemoq ichmoq sog'ligi zo'r. Zo'r. Bir hafta 7 Garantiya kun. beriladi. 7 kun hamma Mana, yo'g'ini akalar. sinab olishadi. Bo'g'ozlig'ini ham, yeb ichmog'ini ham 7 kungacha hamma yo'g'ini Xotirjam akalar, bir hafta garantiyani beriladi. Akalar, bu qani qachon yetib keldi o'zi bular? Ularga bir 4 kuncha bo'lib qoldi. 4 kuncha bo'ldi akalar, lekin hammasi xudo xohlasa hammasi bo'g'oz. Hammasi xudo xohlasa bo'g'oz. Mana akalar, kelinglar. Akalar, xudo xohlasa lekin qo'ylar o'sha rosa olib baraka topamiz degan obunachilarimizni qo'y, xudo xohlasa qo'ylar qani hammasi xudo xohlasa o'ynoqlab zo'r turib, ayb nuqsoni yo'q deyaptilar xudo xohlasa. Mana qani. Hey jonivorlar. Mana akalar, qo'ylarni qarang, hammasi lekin yirik-yirik. Bo'ylar nechiga beramiz? Qudrat bo'ladi. 80 plyusga beramiz. 80 plyusga akalar, lekin qo'ylar bunday e'tibor bering, hammasi kichkina qo'ymas, lekin qo'zin narxida beraman deyaptilar. Mana e'tibor bering aka, haqiqatdan lekin yirik-yirik. Hozir albatta 20 tani oladigan obunachimiz sal kamroq bo'lishi mumkin. Ichidan 4 ta, 1 ta, 2 ta, 3 ta olamiz degan obunachilarimiz bo'lsa, Qo'y olaman deb telefon qilishsa bo'ldi. Chiqarib beraveramiz. Bemalol. Ya videodan ko'ryapsiz, Hop. чётко qilib обзор qilyapsiz. Deb metkalab, mana shu qo'yda video qilib ber deysiz, metka qilib bersa bo'ldi, bizga Bo'ldi. ajratib beraveramiz qo'y Hop. ichida. Nechtaga? 5 ta deyishadimi, 10 tami, 20 ta deyishadimi, hech o'ylanmay telefon qilishaversin. Telefon qilishaversin. Narx o'zgarib qolmaydi. O'zgarib qolmaydi. Akalar, mana qo'yladim deb e'tibor bering. Kichkina jaydari qo'ymas, lekin hammasi lekin yirik-yirik so'liqlar. Hammasi bo'g'oz. Hammasi bo'g'oz. Mana qo'ylar. akalar, o'zi Yetiga yeti yeti ko'zi hammasi qorin tashab Bir hafta ichida hamma yo'g'ini veterinarga olib borishadimi, uzi qilib olishadimi, bemalol sinab sinab olishaveradi. Ha. Mana akalar. Mo'g'ara hammasi lekin yirik-yirik, xudo xolasa. Ey, arzonchi bola. Nima qo'ydi qarang. Arzonchi bola. Birinchi tug'ib beradigan. Xudo xolasa mana. Ey, arzonchi bola, tamom. 20 tani bir joyda olishadi. Ha. Siz narxini ey, otangga rahmat, yorib yubording deydigan narxni aytib yuboring, tamom. Narxini unda azamcha cho'zib 5,5 boshqa narsa yo'q. 5 milliondan xayrli ham qilib beramiz bir joyga bo'lsa. 4 million 200 dan. Bir joyda, ey, barbar aka. Ey, Lekin nima bo'ladi? siz arzonchi degan nomingiz bor-ku, 4 million 200 dan barbar aka. 800 dan mana bo'laveradimi? Mayda chaynalgan mana. 500 500 dan tushun tushganingizda 500 500 dan tushun chiqani like deb bosib, ey, otangga rahmat deyishib yuboradi obunachi. Bosib kommentlar iliq fikrlarni berib Bilishadi. Tirikka aytib bosib qo'yishsa Ha, 4 million 700 dan olishsa mana bo'laveradimi? 4 million 300 dan. Hoppa, 4 million 400 dan barbar aka, ey, bir joyda mardga mard, tamom. Ha, tortishib bir Ha. soat deb qo'ydi. 4 million 620 tani olishsin. Bunday gap, mardga mardsa. Valigi mayda javob 4,5 million so'mdan bir tortarga tamom, barbar aka. Eshitib turing, jicha picha nari beri tamom. Alloh barakasini bersin. Arzonchi degan nomingiz bor, chunki shu baraka bo'ldi. Unda qarab tur. Ha. 4 million 600 dan bo'lsa. Yo'q, ey, hali qilma, 50 ming, 100 ming arzon bo'lsa yana izlab kelishadi sizni. Barbar aka, deng. Obunachilarimiz bilan klientlarimiz. Ha. Oldim otangga rahmat. Gazini bosib 20 tani bir joyga tortishsin. 4 million 500 mingdan. Bir baraka, Alloh barakasini bersin. Akalar, nima deyapti so'liqlar? Ey, dastavkasichi. Dastlabkasi vodiy bo'ylab bесплатно. Andijon, Farg'ona. Qo'qonga. Yetkazib beriladi. Bemalol. Bo'ldi, gap. Akalar, nima deyapti bu qo'ylar? Bundan arzonini Hoji sizga topa olmadim dedi-yu, ey. Bitta yerini aytmay ketdi. Hop. Tishi. 2 tishligi bor, 4 tishligi bor, 6 ta, 8 tasi aksariyat qo'ylar. Aksariyat. Tishi buti-butun. But-buti. Haligi video qilib so'rasa agar Tashlab beraverasiz. Desa tashlab beraveramiz. Bo'ldi, Tishlarigacha gap. ochib. Akalar, shoshilib telefon qilavering. Yo'masam biz keyingi partiyalar boshlaydi. 24 soat aloqadasiz. Bemalol. Bo'ldi, gap. Akalar, xudo xohlasa shoshilib telefon qilavering. Yo'masam biz keyingi partiyalar tomon. Akalar, yo'masam biz keyingi partiyamizga ham o'sha noyoblardan qo'zin narxida bo'lsin. Ey, arzonroq variantidan chiqaring degan akalarimizga bugun arzon qo'ydi udorladi va naqd bo'g'oz variantlar. Qo'ydi sifatli arzonni olaman deyrodingizmi? Mana. Ey, nechta berdi o'zi? Bu yerda 20 22 tacha bo'lsa kerak. 22 ta. Ha, bu yoq. 22 ta deng buni. 22 Endi ta. telefon qiladigan odam ikkinchi partiyada 22 ta qo'ying bor ekan. Hammasini necha pulga berasan deydigan obunachilarimiz ko'p-ku. 20 tadan bu yoq. 20 ta. Ikkinchi partiyamizga ham 20 ta. O'sha ola, pola, sariq, mariq hammasidan bor. Mana akalar, mo'g'ona. Bularni ham hammasini yemoq ichmoq sog'ligi zo'r. Zo'r. 7 kun aytyapman-u. Hop. Yo'li boshida ham, oxirida ham kelishganda aytib, 7 kun har taraflamasini Garantiyasi bor. 7 kungacha, lekin 8-kundan Garantiya yo'q, o'zlariga tan. O'zlariga. Mana akalar, xudo xohlasa lekin qo'ylar qarang. Hammasini yemoq ichmoq sog'ligi zo'r deyaptilar, lekin hammasi yetik-yetik bo'g'oz deyaptilar. Mana qarang. Hammasiga lekin ishqoz bo'lib, ey, narxini siz arzon qilib bering tamom. Bu narxi nima? Ha, 20 ta. 4,5 milliondan ketaveradi. 4,5 dan. Ha. 4 dan o't berasiz bular. 3 million 800 dan berasiz bular. Ey, maqsad sotishmi? Yo'q, shunaqa Dangal. unda- Yorvoringchi bir ko'raylikchi. Ancha pasayib ketadi unda. 3 million 800 dan bir tortarga qo'zin narxida bo'lsinchi. Keyin laykni bosib, ey, arzonchi bola ekansan deyishadi. Yo'q, yaxshi. Ha. 43 ta olishsin, bo'laveradimi? 4 million. 4 milliondan ham to'g'rinchi, siz 4 milliondan ham 4 milliondan desam ancha talab patak ketadi, to'g'risi. 4 milliondan olishmaydi. 3 million 900 dan berishadi, tamom, vassalom. Bir baraka, ey, arzonchi bola. 4 million 200 dan olishsin. Eshitding? 4 milliondan olishmaydi. sizga Eshitding? bundan 4 milliondan bildi obunachilar. Bildi 4 milliondan berishingiz. 3 million 900 dan sizga emas, sizga emas, bar baraka. Yengil. Bar baraka 3 million 900 dan. 200 dan. Maqsad sotish deyapsiz, Shu eshitding? endi biz ham foyda qilgan. Foyda qilsin, sizga ham, bizga ham, obunachilarimizga ham foyda qilsin. Tamom. 3 million 900 dan. To'g'risi. 4 dan berishingiz bilib turibdi obunachi. Olsin, 4 dan emas. Bilib turib 4 milliondan berishingiz bilib turibdi obunachi. Dangal bilib turishibdi. Haqiqatdan ezgilayapsiz bor endi. Yo'q, ezgilashmas. 50 mingdan o'tasiz, bo'ldi. 4 milliondan emas, eshitib turing, 50 mingdan ozgina xayri qilib berasizmi, yo'qmi? Men hali 4 milliondan degan yo'qman. Azamjon, qo'y qulay keldi, qulay chiqarib beryapti. 41 dan yaqqandan olib. Eshitib turing, laykni bosib bosh etingiz, qo'llab-quvvatlab tursin. Arzon qilib beraman dedingiz. Bo'ldi, 4 million so'mdan Alloh barakasini bersin. Endi eshitib turing, yo'q desangiz yarashmaydi sizga. Dangal yarashmaydi. 20 tasini bo'ldi, barbarak. 20 tan bir joyga olsin, 4 milliondan. Barbarak akalar, shoshilib telefon qilavering. 4 million so'mdan lekin qo'zin narxida bo'lgan bo'lsa, laykni bosib, va arzonchi bola otangga rahmat deb qo'llab-quvvatlab turasizlar. Akalar, lekin bundan arzonni sizga topa olmadi. Lekin shoshilavering. 24 soat aloqada. Bemalol telefon qilishaversin, qaysi. Agar musofirda akalarimga yaqqan bo'lsa, onlayn savdo qilib chiqarib beraveramiz. Kimga bo'lsa ham bir pachka olishga odamga ta. Biz Telegram, WhatsApp, Imo hamma yo'q bor. Telefon qilishaversin, bemalol. Gap. Akalar, xudo xohlasa shoshilib telefon qiling. Yo'masam biz keyingi partiyalarni boshladik, tamom. Akalar, yo'masam biz keyingi partiyamizga undan ham arzon variantlari. Bugun partiya bo'lib qo'ylar arzonlab borayotgan bo'lsa, laykni bosishga arzisa, laykni bosib qo'ying. Hoji tog'a, mana bunaqa arzon variantlarni biz qidirib yurib siz uchun chiqaraveramiz. Buni qarang. Nechta bu yerda? Bu yerda 12 dona. 12 bosh akalar, mana. Hammasini yemoq ichmoq sog'ligi zo'r. Zo'r, yeb ichib. Mana akalar, buni qarang, hammasidagi yirik bundaqa yiriklari ham bor ekan ichida. Buni qarang. Suyug'i quyuqqa, Suyug'i suyuqqa. Portlatib yuboramiz. Narxi o'ta arzon. Haqiqatan arzon bo'ladi. Bo'ldi gap. Akalar, xudo xolasa narxi sut ekan narx deyaptilar. Buni qarang. Hammasi lekin yirik so'liqni udoridan olamiz degan akalarimizga videoni maksimal darajada gruppalarga tarqatib qo'ying. Qo'yiladi qarang. Hammasi lekin sifatli zo'r. Ey, arzonchi bola, nechta dedingiz? 12 bosh. 12 bosh. Hammasini bo'ldi. Videoni ko'p cho'zmaylik. Oxir partiyami? Oxiri partiya. Bo'ladigani narxini ayting tamom. Buni Azamjon bo'ladigan narximi? Ha. 3 800 000 ketaveradi. Sunnatiga o'tib ham beramiz, sayrni qilib. 3 300 dan bir tortorga tamom. Yengil. Mana akalar. Ey, 3 300 dan bo'ldi bir tortorga 12 tasini. 3 800 000 ham. Yo'q, maqsad sotish bugun dedingiz, tamom. Hop. Menga ham aytib beraman 3 300 dan olaman. Ola sotib, masalan, olaman deb qo'ydingiz, sotaman deb qo'ydingizmi hozir? 3 700 dan olasam bo'laveradimi? 3 400 dan bo'ldi. Bar baraka. 3 600 dan. Yo'q, 1000 so'm qo'shilmay 3 400 ming so'mdan tamom. Yo'q, Azamjon, unaqadan og'ir partiyani ne qilib narxini aytmay chiqarib yuboramiz shekilli. Yo'q, maqsad sotish bo'lsa eshitib turing. 3 600 dan mana olsa 12 ta. Bo'pti, o'zingiz bilib o'ting, chop, chiroyli qilib maqsad sotish bo'lsa bo'ldi. Videoni ko'p cho'zmaylik. 3 550 ming olib olsa. 50 ming so'm so'rashmaydi. 500 dan bo'ldi. Yana aytay. 3 500 mingdan bo'ldi. 500 dan bir joyga 12 ta oldim. Bir baraka akalar, mana 3,5 million so'mdan bir joyga bo'lsa chiroyli qilib dastavkan qilib yetkazib beriladi. 24 soat aloqadasiz. Ha. Bemalol. O'ylanishmasin. Bo'lsam bugungi videolar shular. Shular. Keyingi xudo xolsa motivatsiyani zo'r qilib kommentariy iliq fikrlar yozib tursa xudo xolsa undan ham narx sindiradigan qilib qo'yib beramiz. Bo'ldi, gap. Akalar, xudo xolsa shoshilib telefon qilaveringlar. Videoni oxirigacha ko'rgan hammaga rahmat. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, tamom.